O't qopi uchun mana mashhur to'g'ri oshqozoni va 5 xil giyohdan tayyorlangan maxsus retseptimiz. Buni qanday ichiladi? Buni kichkina qoshiqda yarmida, mana ko'rsalarni ichidan ko'rsatishim mumkin. O't qop va 5 xil giyohdan tayyorlangan kichkina qoshiqchani mana shu yarmida, mana shunchalik qilib, mana shuncha donadan siz 2 mahal och qoringa iste'mol qilasiz. O'tdagi toshni parcha-parcha qilib yuboradi. Juda ham zo'r esa, hidi, ta'mlari yo'q. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Kap otib turib, orqasidan dog' suv ichaverasiz. Hozir bunda zakazga bu tayyorlab berilyapti. Bu juda ham noyob retsept. Birorta hali tabiblarda bu retsept yo'q. Bu retsept ishlab chiqarish kamida 5 yil vaqt ketgan. Albatta, misol uchun xalq tabobatidagi Ibn Sino, misol uchun kitoblaridan eng tabiiy zarar bermaydigan narsalardan tayyorlangan. Bemalol ushbu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Uyingizgacha dastlabki qilamiz. Garantiya beriladi mahsulotga. Agar kristalniy bo'lmaydigan bo'lsa, xolesterin miqdoriga yig'ilgan toshlarning barchasini operatsiyasiz bu yo'qotib beradi toshlarni. Zakaz qilsangiz yetkazib beramiz.